Assalomu alaykum. Kodiz uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Bu dersimizde array'larni o'rganishdan davom etamiz. Hop, deylik, mana bu yerda klient oldim, mana shu joyni yozdik. Array.length degan bitta o'zgaruvchi bor. Ya'ni length degani uning uzunligini bildiradi, ya'ni uzunlik ma'nosiga keladi. Uning tipi int ekan. Int tipi qandaydir qiymat qaytaradi. Mana o'sha uzunligini olib ekranga chiqarsak 6 soni keldi. Nima uchun? Chunki mana shu o'zgaruvchi array biz yaratgan arrayning uzunligi 6 ga teng. Length degani demak arrayning uzunligini bildiradi. Xo'p, menimcha bu tushunarli bo'ldi. Bu juda ham oson. Xo'p, endi kelinglar biz mana shu joyda mavjud bo'lmagan indeksga murojaat qilib ko'ramiz. Arraydagi mavjud bo'lmagan indeks. Deylik, hozir biz mana buni olib tashlasak-da, arrayda bor yo'g'i 4 ta element bo'lsa, hozir ishlaydi. Xo'p, mana arrayning uzunligi 4 ga teng deb chiqardi. Bu arrayning uzunligini beradi. Xo'p. Endi biz hozir bu yerda kelinglar mana 7-chi indeksni olishga harakat qilamiz. Mana shu arraydan 7-chi indeks. Lekin bizda arrayda bor yo'g'i 4 ta element bor. Biz uni hozir mana bu yerda qayerlarda deb yo'q joylarda yotgan 7-chi indeksni olishga harakat qilamiz. O'sha paytda nima sodir bo'ladi? Xo'p, bu yerda mana exception tashladi. Exception bu degani dastur ishlash davomida qayerdadir qandaydir xato ro'y berdi. Qayerda degan savolga mana shu joy bizga aytadi. Ya'ni aytadi main.java, ya'ni main nomli klassda main nomli mana shu klassda 15-chi qatorda deyapti. Agar mana bu yerda show line numbers desak, mana 15-chi qatorda qanday xatolik? Mana shu joy bizga aytadi. Array index out of bound exception, ya'ni arrayda mavjud bo'lmagan indeksga murojaat qilinyapti degan xatolik bu. Haqiqatan ham bizda 7-chi indeks mavjud emas. Bizda bor yo'g'i 4 ta element bor. 0 dan 3 gacha bo'lgan indekslar mavjud. Xo'p, bu mavjud tushunarli bo'ldi. Endi kelinglar hozir mana minus 1 degan sonni berib yuborsak nima ish bo'ladi? Birdan xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Ya'ni mavjud bo'lmagan indeksga murojaat qilinyapti degan xatolik tashadi. Xo'p, endi bitta narsani ko'rib chiqsak, ya'ni array yaratishni qanday usullari bor? Xo'p, bu array yaratishning eng oddiy usullaridan bittasi. Keyingi usuli int, ya'ni mana shu 4 burchak qovus array 2 deylik. Bu yerda kelinglar mana buni array 1 ga o'zgartiramiz. Xo'p, endi bu ham array 1 bo'lib qoldi. Xo'p, teng deymiz new int. Xo'p, agar bunday qo'yib qo'ysak xatolik beradi. Biz bu yerda mana shu yaratilgan array 2 nomli array mana shu uzunligini ko'rsatishimiz kerak. Ya'ni ichida taxminan nechta element bo'lishi kerak? Mana 6 yozsak, keyin 6 emas 4 deylik. Biz aytayapmiz. Mana shu o'zgaruvchi, ya'ni array tipli int tipli array shunda 4 ta element bo'ladi. Agar hozir biz mana shuni olib turib hozir bitta son qo'shib qo'ysak, mana buni uzunligi 5 ga teng bo'lib qoldi. Chunki 5 ta element bor. Xo'p, endi array 2 ni uzunligini ko'ramiz. Mana array 2 da uzunligi 4 ga teng ekan. Xo'p. Endi bunday narsa qilsak, biz hozir mana array 2 dagi 0-chi indeksdagi turgan elementini olamiz, ya'ni 0-chi elementini qaraymiz. Qanday qiymat ekranga chiqar ekan? Xo'p, 0 degan qiymat ekranga chiqdi. Agar hozir biz bu yerda 3 desak,
3-chi indeksda turgan elementning qiymati 0 ga teng ekan. Nima uchun degan savol tug'iladi. Xo'p, mana. Bizda hozir 4 ta elementi bor array yaratdik. Mana mana shu 4 ta elementi bor, mana array 2 ni aytyapmiz. Xo'p, uning har bitta elementlari 0 ga teng ekan. Sababi, qarang, bizda array qanday tipli degan savolga javob berish kerak. Bizda hozir int tipli bo'lgani uchun u 0 sonini oldi. Chunki agar esingizda bo'lsa, boshdagi darslarimizda biz bunday narsani tushuntirgan edik. Ya'ni har bitta o'zgaruvchining o'zining default qiymati bo'ladi. Ya'ni bitta o'zgaruvchi yaratildi, agar unga hech qanday qiymat berilmasa, u o'zini default qiymatini oladi. Ya'ni intda bu 0 ga teng. Biz hozir array yaratdik va unga hech qanday qiymat bermadik. Ya'ni elementlarga hech qanday qiymat berilmadi. O'shaning uchun bu o'zini default qiymatini oldi. Ya'ni 0 larni oldi. Menimcha bu tushunarli bo'ldi. Xo'p, endi 3-chi usulni ko'rsak, mana int deylik array 3 teng new int deb yozamiz. Uni uzunligini ko'rsatmaymiz, ya'ni yozmaymiz. Biz bu yerda sadece unga qandaydir qiymatlar berib ketamiz. Mana deylik, mana shunaqa qiymatlar berildi. Xohlasak yana ko'proq qiymat yozib qo'ysak bo'ladi. Mana. Bu ham xuddi shunaqa. Mana bunga o'xshashroq. Ya'ni mana shu mashinga qarab yerda yozib o'zini uzunligi nechta ekanligini biladi va elementlarni qo'yib chiqadi. Har bitta indeksga. Ishlash prinsip xuddi shunaqa. Qolganlari bilan bir xil. Bu borusda yerda yaratishni har xil usullari. Xo'p, mana bu yerda 3-chi indeksda 5 degan son turibdi ekan mana. Sanaymiz 0, 1, 2, 3. Mana 3-chi indeksda 5 soni turibdi. Xo'p, endi array 3 ni uzunligini ko'ramiz. Mana yana ekranga chiqarsak, uzunligi 7 ta ekan. Chunki biz bu yerda hozir 7 element bor. Ya'ni 7 ta son. Array yaratishni yana bir nechta usullari bor. Ya'ni endi usuli demaymiz, sal boshqacharoq. Mana mana shunga o'xshagan, sal boshqacharoq. Ya'ni qovus, mana bu to'rtburchak qovus o'zgaruvchidan oldin emas, o'zgaruvchidan keyin kelishi ham mumkin. Ya'ni o'zgaruvchini nomidan keyin ham kelishi mumkin. Mana. Mana ikkalasi bir xil o'zaro teng array bo'ldi. Oddigina farqi mana bu to'rtburchak qovuslar. Bu yerda o'zgaruvchini nomidan oldin kelgan, bu yerda nomidan keyin. Ishlash prinsip bir xil, bunda ham, bunda ham. Xo'p, bu yerda ham xuddi shu ishni qilsak bo'ladi. Mana. Va bu yerda ham xuddi shunaqa yozib qo'ysak, hech kim biz bilan urushmaydi. Bu ahamiyatga ega emas. Qovus qayerda turishi. Xo'p, keyingi darslarda yana array mavzusini o'rganishni davom etamiz.